Hurmatli xaridorlar, bu uchrashuvimizda maqsad hozirgi tadbirkorlikka keng yo'l ochib berilyapti. Xabarlaring bor. Tadbirkorlik bo'yicha qanaqa muammo, qanaqa sizlarda qiynaydigan masalalar bo'layotgan bo'lsa, mana bank tomonidan yo boshqa bir tashkilot tomonidan yechilmagan masalalar bo'layotgan bo'lsa, shu masala bo'yicha gaplashamiz sizlar bilan. O'sha boshqa tashkilotlarda ham bo'layotgan bo'lsa, sog'liq masalasi bo'yicha, masalan, kadastr yo yer masalasi bo'yicha o'sha tashkilotlarga xat bilan murojaat qilib, masalalarni yechishga harakat qilamiz. O'qimasiz, nima masala bo'yicha kelgansiz? Assalomu alaykum. Men Yatibdi Mamatova Farhatovna tadbirkorligimni kengaytirish maqsadida hamda do'konga jihoz olmoqchi edim. Shunga kredit olishda yordam berishingizni so'rayman. Hamda bitta ishchi o'rin yaratmoqchi edim. Faoliyat boshlagan qancha bo'lgan? 6 oydan ziyodroq. 6 oydan ziyodroq bo'lgan bo'lsa, bizda shu hozir kreditlarimiz yangi produktlar ochilgan. O'sha produktlar bo'yicha sizga kreditlar ajratamiz, bizga hujjatlarni taqdim qilsangiz bo'ldi. O'rganib chiqib sizga kredit ajratishga yordam qilamiz, yordam beramiz. Rahmat. Siz g'olib. Men yakka tartibda tadbirkorlik ish faoliyatini boshlamoqchiman. O'shaga nimalar? Siz yakka tartibda tadbirkor faoliyatini boshlash uchun birinchi qaysi faoliyat bo'yicha boshlaysiz? Go'sht, go'sht mahsuloti. Go'sht savdosi bo'yicha go'sht qassobchilikda boshlamoqchi bo'lsangiz, biz davlat ro'yxatidan, davlat xizmatlar markazidan ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tganingizda hisob raqamlarni oshirib, sizga shu hamma shu bankda qanaqa imkoniyatlar bo'lsa, qanaqa qulayliklar bo'lsa, sizga hammasini qilib beramiz. Terminal, iBankda ishlash, imtiyoz kirit kerakmi sizga? Masalan, qanaqa faoliyat bo'yicha, masalan, qanaqa kerak bo'lsa, biz hammasini taqdim beramiz.